Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ha, boshlayveramiz. Muqaddas Norboyeva. Ha, shuncha kutdik yetadi. Kirolmaganlar, demak, bugungi webinarni ko'rib, o'zlari uchun maksimal foyda ola olmaydi. Azizlarim, ovoz bormi? Video yaxshi ko'rinyaptimi? Iltimos, menga javob berib yuboringlar. Video sal orqada qolyapti. Ovoz bormi? Azizlar, yordam berib yuboringlar iltimos. Menedjer qizlar, adminlar, shu yerdamisiz? Dilnoza, ovoz bor, katta rahmat azizam. Malatsi. Malatsi. Demak, ovoz bor, hammasi zo'r. Bugungi baxtli ayol bo'lish sirlari deb atalgan webinarimizni boshlaymiz. Boshqa hech kimni kutmaymiz. Kirolmaganlar kirolmadi, chunki zapis bo'lmaydi va ular o'zlariga maksimal foyda olisha olmaydi, chunki men sizlarga bugun juda ham qiziqarli mavzularni tayyorlab qo'yganman. Azizlarim, bugungi webinarni boshlashimizdan oldin kelinglar tanishib olaylik. Kim, qayerdan, qaysi davlatdan, qaysi shahardan, qayerdan sizlar? Iltimos, yozib yuboringlar. Salima azizam, katta rahmat. Ura. Kim qayerdan? Men Rossiyadan, malatsi. Toshkentdan, malatsi. Qarshi, Samarqand. Ehe, yugurib ketyapti. Ulgurmayapman. Malatsi. Qoraqalpog'iston. Turkiya, malatsi, butun dunyodan. Moskva, Tomsk shahri, malatsi. Toshkent, Turkmaniston. Malatsi azizlarim, haqiqatan ham geografiyamiz juda ham katta. Butun dunyodan yig'ilishibsizlar bugun. Juda xursandman azizlarim. Endi sizlarga savolim. Iltimos, yozib yuboringlar. Meni taniganlar bo'lsa, plus belgisini qo'yinglar. Meni tanimaganlar esa minus belgisini qo'yinglar, iltimos. Malatsi. Malatsi. Aha, Gulruzayeva minus, ha? Maria minus. Malatsi azizlarim. Miss Satiyeva minus. Demak, men Isroildan, mana Isroildan ham bor ekan. Malatsi. Azizlarim, demak, meni tanimaganlar uchun kelinglar, men o'zimni tanishtirsam. Men Kelajak insonlari akademiyasining asoschisi bo'laman. Bundan 4 yil oldin onlayn akademiya, ya'ni xalqaro statusdagi onlayn akademiyamni yaratganman va asos solganman Kelajak insonlari akademiyamga. Undan tashqari butun dunyo bo'ylab retritlar uyushtiraman va o'z auditoriyamni yig'aman. Bugungi kunda 8 mingdan ziyod o'quvchilarim bor butun dunyoda. Men Kelajak insonlari teleproyekti asoschisi bo'laman va G'oliblik sari deb nomlangan Isroildagi radio proyekt asoschisi bo'laman azizlarim. Undan tashqari esa men xalqaro sertifikatga ega, ya'ni ICTA sertifikatiga ega trenerman, xalqaro ICU sertifikatiga ega coachman. Life Focus uslubining asoschisiman, ong osti bilan ishlash bo'yicha 8 yillik tajribaga ega terapevt bo'laman. Ya'ni ong osti dasturlari bo'yicha hamma narsani bilaman deb bemalol ayta olaman. Azizlarim, sizlarni bu yerda bugun ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Chunki men bugun ayollarimiz uchun kerakli bo'lgan ajoyib mavzularni tayyorlab qo'yganman. Va bugungi webinarimizning mavzulari bilan sizlarni tanishtirib chiqaman.
Biz sizler bilen bugün webinarda nima otamız? Biz sizler bilen baxt o'zi nima degan savolga cevap beramiz. Nima uchun baxtli ayol bo'lishimiz kerakligini bugün biz sizler bilen tushunib yetamiz. Qanday dasturlar ayolga aks bo'lib kelishi mumkinligini o'rganib chiqamiz. Erkak nega xiyonat qiladi? Bu mavzuni ham bugün biz sizler bilen yechamiz. Nega ayol pulga ochilmaydi, sovg'alarga ochilmaydi? Bu mavzuni ham ko'rib chiqamiz. Dasturlarni o'zgartirib baxtli ayol bo'lish mumkinlik sirlarini ham bugün o'rganamiz, azizlarim. Undan so'ng webinar yakunida men sizlarga ilohiy ayol treningimni prezentatsiyasini qilaman. Ha, bugun prezentatsiya bo'ladi. Undan so'ng esa qolgan ayollarimiz uchun ajoyib sovg'a, ya'ni texnika tayyorlab qo'yganman, ajoyib texnika. Endi esa agar hamma tayyor bo'lsa, sizlar bilan tanishib chiqdik. Sizni orqa varotdan eshitganman. Ashaddiy muxlisingizman. Malatsi. Bizning webinarimiz bugun faqat ayollar uchun. Erkaklar bizani uyaltirmanglar. Chiqib turinglar, biz ayollar gaplashib olaylik. Xo'p, webinar mavzusi haqida sizlar bilan tushunib oldik. Bugungi mavzu haqida endi men sizlarga savolim bor. Azizlarim, ayollar, ayol baxt uchun nima kerak? Ayolga baxt uchun nima kerak? Nima deb o'ylaysizlar? Ayolga baxt uchun nima kerak? O'zlaringizni fikrlaringizni yozinglar, iltimos, fikrlaringiz bilan bo'lishinglar. Nima deb o'ylaysizlar? Ayolga baxt uchun nima kerak? Yozinglar, fikrlaringiz qanaqa? Qanday fikrdasiz? Masalan, sizga baxt uchun nima kerak? Молодцы. Угу. Ойлам, қалп хотиржамлиги, ишонч, меҳр, итбор, соғлиқ. Женщина хочет быть всегда в центре внимания. Угу. Муқаддас ойла. Ага, итбор бериш, севиш. Mehr, muhabbat. Malatsi. Turmush, o'rtoq, farzandlar, pul. Malatsi. Endi kelinglar, biz sizlar bilan bu mavzuni yana ham yoritamiz. Birgalikda yana ham yoritamiz. Azizlarim, men sizni hozir fikringizni o'zgartiraman. Bilasizlarmi? Sizga baxt uchun hech narsa kerak emas. Hech narsa. Hech qaysi ayolga baxt uchun tashqaridan, tashqi muhitdan hech narsa kerak emas. Chunki baxt bu ichki, ichki his-tuyg'u. Tushunyapsizlarmi, azizlarim? Baxt hissi har bir insonning faqatgina o'ziga bog'liq tuyg'u bo'ladi. Turmush o'rtog'ingiz sizni o'zingizni baxtli his qilishingizga sababchi bo'la olmaydi. Farzandlaringiz sizni o'zingizni baxtli his qilishingizga sababchi bo'la olmaydi. Biznes,
pul va hokazolar sizni baxtli qila olmaydi. Tushunyapsizlarmi? Va biz sizlar bilan bugun buni ko'rib chiqamiz. Dasturlarni qanday ishlashi orqali men sizlarga buni tushuntirib beraman. Tashqi muhitdagi hech qanday holat ichki his tuyg'uga ta'sir o'tkaza olmaydi. Tushuntiryapmanmi? Agarda meni tushunadiganlar bo'lsa, iltimos plus belgilarini bosib yuboringlar. Plus belgilarini bosib yuboringlar, chunki men sizlarga hozir hammasini tushuntirib beraman va webinar yakunida sizlar o'zingiz uchun juda ham ko'p foydali ma'lumotlar va anglashlar olgan bo'lasizlar. Malatsi, aha, Baxtli ayol. Qanaqa ayol sizningcha? Qanaqa ayol? Baxtli ayollarni kuzatganmisizlar? Baxtli ayollarni bor bunday ayollar haqiqatdan ham. Unday ayollarni ko'zlari kulib turadi. Ular doim xush chaq-chaq bo'lishadi. Ularda yuqori motivatsiya bo'ladi. Atrofdagi insonlarning ular ardog'ida bo'ladi. Kuzatganmisizlar bunday ayollarni? Doim pozitivda, unday ayollarga yaqin yurgingiz keladi. Unday ayollarga yaqinlashgingiz keladi. Unday ayollarni yonida bo'lgingiz keladi. Kim shu narsani his qilgan? Baxtli ayol, umuman baxtli ayol tanishlaringiz bormi? Kelinglar, eslab ko'ringlar shunday ayollarni. Malatsi. Kulib turgan, zavqqa to'lib yashaydi. To'g'ri, energiyaga to'la ayol. To'ppa to'g'ri, mana. Va endi e'tibor bering, bular bari his tuyg'ular, ya'ni bizning his tuyg'ularimiz, bizning ichki his tuyg'ularimiz. E'tibor qarating. Bizning his tuyg'ularimiz faqat va faqat bizga bog'liq. Tashqi muhitda nima ro'y berganidan qat'i nazar, agarda sizda to'g'ri dasturlar ishlasa, tashqi muhitdagi ro'y bergan holatlardan siz oson va yengil chiqib keta olasiz. Va men sizga bugun buni tushuntirib beraman. Nima qilish kerak? Qanday qilish kerakligini tushuntirib beraman. Chunki bizning baxt hissimizga javob beradigan narsa bor ekan. Haqiqatdan ham bizning tanamizda, bizning o'zimizning tanamizda, bizning baxt his tuyg'uimizga javob beradigan narsalar bor ekan. Va men sizga hozir bu narsalarni ko'rsataman. Sizning tanangizdagi baxt hissiga javob beruvchi gormonlar bor. Ichlaringizda agar doktorlar bo'lsa, vrachlar bo'lsa, hozir sizlar meni nima deyotganligimni tushunasizlar, anglaysizlar. Chunki vrachlar bu gormonlarni juda ham yaxshi tanishadi va bu gormonlarni qanday ishlashini juda ham yaxshi bilishadi. Va bu gormonlar haqiqatdan ham ayolning, umuman nafaqat ayolning, ham erkaklarni, lekin ko'proq ayollarni, chunki ayollar his tuyg'uda yashaydi. Erkaklar ko'proq ongda yashaydi. Ayollar esa his tuyg'uda yashaydi. Demak, bu gormonlar ko'proq ayollarga kerak. Vrachlar bo'lsa, hozir nima deyotganligimni tushunayotganlar bo'lsa, iltimos tushundim deb yozib yuboringlar. Ha, tushundim deb. Aziz ayollar, sizning baxt hissingizga javob beruvchi 3 ta asosiy gormon bor. Ya'ni endorfin, serotonin va dopamin deb ataladi bu gormonlar. Va bu gormonlar sizning tanangizda,
Yani sizde, bizde bor narsa tushunyapsizmi mı? Yani sizning baxt his tuyg'uingiz ayolni baxtli bo'lishi uni eriga, puliga, qaynona qaynotasiga, uni bolalariga bog'liq emas. Ayolning baxtli bo'lishi baxt his tuyg'usini his qilishi uning gormonlariga bog'liq. Ya'ni endorfin, serotonin va dopamin gormonlariga bog'liq bo'ladi. Va endi hozir biz sizlar bilan ko'rib chiqamiz bu gormonlarni qanday ishlashini, qaysi dasturlarga javob berishini va hokazo. Azizlarim, endorfin gormoni. Endorfin gormoni ayollarga baxt va qoniqish hissini berar ekan. Ya'ni, agarda kimda endorfin gormonlari muvozanatda bo'lsa, normada bo'lsa, bunday ayollarda ichki baxt, qoniqish, his tuyg'ulari bo'lar ekan. Va bunday ayollar xushchaqchaq bo'ladi. Bunday ayollarda qiladigan ishidan qoniqadi, bajaradigan vazifasidan qoniqadi. Sizlar kuzatganmisizlar, ovqat qiladi-di, yoki uylarni yig'ishtiradi, yoki qandaydir zo'r ish qiladi. Men ayollar ko'p kuzatgan bo'lsa kerak, hozir eslaysizlar ayollar. Men uylarni yig'ishtirib chiqasizlar, mani uyimda yordamchim bor. Lekin shunga qaramasdan o'zim ham uylarni yig'ishtiraman, yaxshi ko'raman. Uylarni yig'ishtirgan vaqtimda haligi yig'ishtirib bo'lib, tozalab bo'lib, shirin ovqat qilib, mazali taom pishirib, keyin haligi mazali taomga tikilib, top-toza uyingizga tikilib, ich-ichingizdan qoniqish hissi bo'ladi. Ya'ni xursand bo'lasiz. His qilganmisiz shu narsani? Ya'ni men shirin ovqat qildim. Voy, men bugun o'zim yig'dim uyni. Ya'ni uyda u yig'adigan odam bo'lgan taqdirda ham men o'z yaxshi ko'raman. O'zim yig'dim uyni. Ya'ni men o'zimdan qoniqdim. Men qilgan ishimdan qoniqdim. Men maza qilib ovqat pishirdim. Men pishirgan ovqatimdan qoniqdim. Kimda bo'lgan bunday voqea? His qilganmiz, his qilganmiz. Ha, oldin shunday edim. Hozir hech narsaga xohish yo'q. Hozir buni tushunib yetasiz. Nega xohish yo'qligini ham tushunib yetasiz. Endi e'tibor qaratinglar. Agarda sizda aynan endorfin gormonlari muvozanatda bo'lsa, siz xuddi mana shunday hamma qilgan ishingizdan qoniqadigan odam bo'lasiz, ayol bo'lasiz. Bilasizmi, siz doim xursand, hamma narsani yaxshi tomonini ko'ra oladigan, pozitivda yuradigan, ko'tarinki kayfiyatda yuradigan ayol bo'lasiz. Tushunyapsizmi? Endi esa biz buni ikkinchi tomonini ham ko'rib chiqamiz. Ikkinchi tomonini. Agarda endorfin muvozanatdan buzilsa, ya'ni balans buzilsa, azizlarim, agarda endorfin gormonini pasayib ketishi, tanada yetmasligi ayollarni ichki xavotiriga sababchi bo'lar ekan, ichki qo'rquvlariga sababchi bo'lar ekan. Endorfin gormoni tushib ketganda ayollar dunyoga va odamlarga ishonchi tushib ketar ekan, ya'ni ishonchi yo'qolib ketar ekan. Ular doimiy charchoq holatda yurishar ekan. Azizlarim, mana hozir sizlar tepada mana nolga tushib qolganman dedingiz, oldinlari shunaqa, hozir dangasaman dedingiz. E'tibor beringlar, mana shu gaplarni yozgan aziz ayollarimiz, sizlarda mana men hozir tepada aytib o'tgan holatlar bormi? Xavotir, qo'rquv, dunyoga va odamlarga ishonchi yo'qligi, doimiy charchoqlik. Mana menda ko'p bo'ladi. Ha, to'g'ri, menda tushib qolgan hozir. Malatsi, mana shu bugungi vebinarni yakunida sizlar o'zingiz uchun juda ham kerakli bo'lgan foydali ma'lumotni olasizlar deb umid qilaman, chunki sizlarga foydali ma'lumot tayyorlab qo'yganman.
Ha, bor, malatsi. Endi biz sizlar bilan ikkinchi gormonni ko'rib chiqamiz. Bizada yana bitta gormon bor, ya'ni serotonin gormoni bor. Azizlarim, serotonin gormoni umuman quyosh nurlari, mana bu issiq o'lkalarda quyosh nurlaridan ham olsa bo'ladi bu gormonlarni. Lekin mana sportdan olsa bo'ladi, quyosh nuridan olsa bo'ladi, lekin bu yerda minus tomonlari ham bor, uni ham tushuntirib beraman. Endi serotonin gormonlari muvozanatda bo'lganda ayol ular o'zlari haqida to'g'ri fikriy va aqliy analiz qilishni bilishadi. Ular hamma joyda pozitiv tomonini ko'ra olishadi. Ular ishonch hissi ila olamga boqishadi. Ular o'z kayfiyatini balansda ushlay olishadi. Bu ayollar ichki qalbdan bo'lgan xotirjamlik va qoniqish, xursand his tuyg'usini his qilishadi. Serotonin gormoni muvozanatda bo'lganda. Iltimos, kim o'zida serotonin gormonini muvozanatda deb bilsa, bir raqamlarini bosib yuboringlar. Bir raqamlarini muvozanatda emas deb bilganlar hozir balans buzilishini sababini ko'rib chiqqanimizda javob berasizlar. Demak, serotonin gormoni balansda bo'lganlar, iltimos bir raqamini bosib yuboringlar. Bu balans gormonda bo'lganda inson juda ham ayollar insondan ham biz ayollarga ko'proq bu kerak. Çünkü biz ayollar his duygular bilan yaşaymız. Malatsiya izlerim. Endi agar da bizda serotonin gormonida balans buzulsa, e'tibor qaratinglar nima bo'lar ekan? Negativ o'y-xayollar botqog'iga cho'kib ketar ekan ayol. Depressiya holatiga tushib ketar ekan ayol. Hamadan tez xafa bo'ladigan bo'lar ekan. Tez jahl chiqadigan bo'lar ekan. Hamadan o'ch olishni istar ekan. Mana shunday bo'lib qolar ekan. Hozir kelinglar go'zal ayollarimiz, o'zingizga e'tibor qarating. Sizda bunday dasturlar bormi? Ya'ni mana shunday his tuyg'ular bormi? Negativ o'y xayollarda yurish, depressiya holatida bo'lish, hammadan xafa bo'lish, tez jahl chiqish. Ikki raqamini bosib yuboringlar, iltimos, kimda bunday holatlar bo'lsa. Ya'ni kimga bu tanish bo'lsa, iltimos, ikki raqamini bosib yuboringlar. Malatsi, ikkilar ketdi. Malatsi azizlarim. Va biz sizlar bilan davom etamiz. Bizani keyingi gormonimiz, ya'ni bizani baxt hissiga olib chiqadigan keyingi gormon dofamin bo'ladi. Dofamin gormoni bo'ladi. Azizlarim, dofamin gormoni balansda bo'lganda ayol kishi doim o'zini yangi g'oyalari ichida yashar ekan. Doim hayotiy imkoniyatlarni ko'rar ekan. Chunki bizning hayotimizda juda ko'p imkoniyatlar bor. Ayol kishi negativda, gormonlarda balans buzilganda, negativ dasturlarda bo'lganda imkoniyatlarni ko'rmaydi. Ya'ni hamma narsani yomon tomonini ko'radi. Agarda bizda mana shu gormon balansda bo'lganda bunday ayollar doim imkoniyatlarga e'tibor beradigan ayollar bo'lar ekan. Ular o'zlarining orzu maqsadlariga ishonar ekan. Ular o'z bajaradigan ishlaridan, vazifalaridan qoniqar ekan va ularda ichki g'oliblik, g'alaba hissi juda ham kuchli bo'lar ekan. Ya'ni ichki xursandchilik, qo'limdan keladi, men eplayman, men g'olibman. Bu motivatsiya hisoblanadi. Ya'ni kuchli motivatsiya bo'ladi. Kimda bunday holatlar bo'lsa, iltimos bir raqamini bosib yuboringlar yoki ha, menda shu holat deb yozishingiz ham mumkin. Malatsi, ikki raqamlari ham ketdi, bir raqamlari ham ketdi. Va biz sizlar bilan davom etamiz. Agarda bu gormonda balans buzilsa, balans buzilganda ayol nima istashini bilmas ekan.
Bunda ayollar o'z qobiliyatlarga ishonmas ekan. Ular o'z g'oyalariga ishonmas ekan. O'z kelajagini ular negativda ko'rar ekan. Tasavvur qiling, mana siz nimanidir xohlayapsiz, kechirasizlar. Siz nimanidir xohlayapsiz va shu bilan birgalikda o'zingiz bilmayapsiz nimani xohlashingizni. Bu xuddi anu injiq kaprizni yosh bolaga o'xshaydi. Man nimanidir xohlayapman, lekin nima xohlayotganimni bilmayman. Men ishonmayman biron bir narsani qila olishimga. Men ishonmayman meni qo'limdan nimadir kelishiga. Tushunyapsizmi? Ya'ni balans buzilganda aynan mana shunday holat ro'y berar ekan. Endi iltimos, kimda bunday holatlar bo'lsa, 2 raqamini bosib yuboringlar azizlarim. 222 2 raqamini bosib yuboringlar. Menda shunday, menda shunaqa. Men shunaqa o'zimni qaysarlikka yo'yaman. Malatsi 2 raqam 2 ketdi va men sizlar bilan davom etaman. Endi azizlarim, mana ko'rib turganingizdek, bizda gormonlarda balans buzulsa, bizning hayotimizda shunchalik negativ his-tuyg'ular, ya'ni bizning tanamizda shunchalik negativ his-tuyg'ular bo'lar ekan. Azizlarim, bu negativ his-tuyg'ular sizda bormi? Mana ikkilarni qo'yyapsiz, lekin shunga qaramasdan men yana bir marta so'rayman. Men tepada aytib o'tgan negativ his-tuyg'ular sizlarda bormi? Bo'lsa, ha bor deb javob berib yuboringlar. Iltimos, ha bor deb javob berib yuboringlar. Iltimos. Bor, bor ustoz, bor. Malatsiz azizlarim. Da, bor. Kelinglar, endi biz sizlar bilan davom etamiz va davomini ko'rib chiqamiz. Azizlarim, men tepada aytib o'tgan. Har bir negativ his-tuyg'ular hammasi sizning buzg'unchi dasturlaringiz natijasi bo'ladi. Sizning buzg'unchi dasturlaringiz natijasi. Tushunyapsizmi? Chunki har bir hissiyot nima hissiyotga qandaydir sabab bo'ladi va ko'p ayollar o'ylaydiki, sabab tashqi muhitdagi faktorlar deb o'ylaydi. Ha, balkim tashqi muhitdagi faktorlar ham ta'sir qilishi mumkindir, lekin tashqi muhitdagi faktorni ayol o'zi o'z hayotiga tortib oladi. Va biz sizlar bilan buni ham ko'rib chiqamiz. Va biz qanday qilib o'z hayotimizga xiyonatni, qanday qilib o'z hayotimizga pulsizlikni, qanday qilib o'z hayotimizga yana boshqa voqeliklarni tortib olishimizni ham ko'rib chiqamiz bugun. Azizlarim, sizning negativ dasturlaringiz sizning hayotingizga negativ voqelikni tortib olib kiradi. Va aynan biz tepada ko'rib chiqqan holatlarni, ya'ni ko'rgan holatlarni kuzatgan holda men mana bu yerda bu dasturlarni keltirib chiqardim. E'tibor qarating. Negativ his-tuyg'uni yaratadigan dasturlar. Shubha, qo'rquv, xavotir, o'zini kamsitish, o'ziga xiyonat, o'zining g'oyalari va orzularini tan olmaslik. Azizlarim, bu nima degani? E'tibor qaratinglar. Mana siz doim shubhada yashaysiz. Siz doim hamma insonlardan shubha qilasiz. Hali ikkita ovsiningiz bir-bir bilan gaplashib tursa, sizni ko'nglingizni ha, hozir shular meni yomonlayaptimi? Meni qilgan ishimni yomonlayotgan bo'lsa kerak, yoki bo'lmasam qaynonangiz qizi bilan gaplashib tursa, hozir shular meni g'ibat qilishayotganda, ya'ni shubha bo'ladi sizda, doimiy shubha bo'ladi. Bu haqiqat yoki haqiqat emasligiga qaramasdan
siz şüphelenmezsiniz. Ya ki bulmasam ikkita dugona ingiz gaplashib tursa sizni qalbingizda xavotir bo'ladi. Hozir mana shular menga biron bir man haqimda biron bir g'iybat qilish etgandirda. Ya'ni tushunyapsizmi? Shubha, qo'rquv, xavotir dasturlari ana mana shu tepada men aytib o'tgan his tuyg'ularni uyg'otadi. Va bunday ayollar tabiiyki o'zini hayotiga o'zi qo'rqqan, o'zi shubhalangan va o'zi xavotirda bo'lgan voqeliklarni tortib olishadi. Keyin nima deydi? Nega meni peshonam sho'r? Nega meni hayotim bunchalik yomon deydi? Aslida bizni peshonamiz sho'r emas. Bizning dasturlarimiz sho'r. Va mana shu dasturlarni yechish kerak. Ulardan qutulish kerak. O'zini kamsitish, o'ziga xiyonat qilish dasturi azizlarim. Shubha, qo'rquv, xavotir dasturlari bu insonga sog'lomsizlik olib keladigan dasturlar. Bir raqamidagi, e'tibor qarating. Bir raqamidagi dasturlar ayollarga ko'p hollarda oshqozonda sog'lomsizliklar, mana kimda oshqozonida sog'lomsizlik bor. Undan tashqari ichakda sog'lomsizliklar. Undan tashqari allergiya, kimda bor allergiya? Allergiya sog'lomsizliklarini olib keladi. E'tibor qaratinglar. Ikkinchi, o'zini kamsitish, o'ziga xiyonat qilish dasturlari. Men sizlarga hozir bu dasturlarni tushuntirib beraman. Undan keyin bu dasturlar qanday sog'lomsizliklarni olib kelishini ham tushuntirib beraman. O'zini kamsitish. Mesela siz bir xil ayollarga qarab, voy buncha chiroyli siz ochilib ketibsiz desiz, u ayollar nima deyishadi? Voy, qo'ying, unaqa demang, qayerda, xunukkinaman-ku, qopqoraginaman-ku, uman-ku, buman-ku deb o'zini o'zi kamsitadi. Bilasizmi, bir xil ayollarni tinglab tursangiz, estafeta o'ynaydi bir-biri bilan. Kim o'zini ko'proq kamsita olar ekan deb nomlangan estafetani o'ynashadi bir-biri bilan. Mana siz chiroylisiz, mana sizning sochingiz chiroyli desa, ikkinchisi nima deydi? Voy, qatta chiroyli, oqarib yotibdi, to'kilib yotibdi, qayeri chiroyli ekan sochim deydi. Voy, mana sizning ko'ylagingiz chiroyli, qaddi qomatingizga yarashibdi desa, ikkinchisi nima deydi? Voy, semirib ketdim, oxirgi paytlar hansirab zo'rg'a yuribman deydi. Bu nima bu? Aslida nima qilyapti bu ayollar? O'zi o'zini kamsityapti. O'zi o'z tanasini tan olmayapti. O'zi o'zini haqorat qilyapti. O'zi o'ziga xiyonat qilyapti. Tushunyapsizmi? Tushunyapsizmi? Keling, hozir men sizga aytayin. Mana hozir men sizga aytayin-da. Misoli, misoli hozir men sizga aytaman. Voy, Guli, muncha xuniksiz, muncha labingiz qiyshayib yotibdi, voy, muncha qoshlaringiz xunik, chochlaringiz to'kilib yotibdi, bir tartibga kelmaydi, ey chochlaringiz, ko'ylaklaringiz bir yarashmaydi, ey semirib yotibsiz, desam, xafa bo'lmaysizmi? Albatta xafa bo'lasiz. Nega xafa bo'lasiz? Chunki sizni kamsitayotganligini tushunib yetasiz. Meni kimdir kamsityapti deysiz, lekin o'zingizni mazza qilib kamsitasiz. Tushunyapsizmi? O'zingizga mazza qilib xiyonat qilasiz. Chunki bu xiyonat. Bu xiyonat hisoblanadi. O'z-o'zini kamsitish bu o'ziga xiyonat qilish bo'ladi, aziz ayollar. Tushunyapsizlarmi? Keyin bunday ayollarda qanday sog'lomsizliklar bo'ladi? Bunday ayollarda doimiy bosh og'riqlar, jinsiy sog'lomsizliklari, venerический sog'lomsizliklar, venerический sog'lomsizliklar mana kimlarda bo'lgan bo'lsa, hozir sababini tushunib yetishadi. Sog'lomsizliklar, oyoqda sog'lomsizlik, oyoqda sog'lomsizlik ko'proq mana bu uchinchi anaqamizga ham tegishli-ku. Tushunyapsizmi? Ha, undan tashqari anemiya sog'lomsizligi va undan tashqari immunitetni tushib ketishi, tez-tez kasal bo'lishi. Tushunyapsizmi? Siz o'zingizga xiyonat qilganingiz, o'zingizni kamsitganingiz, yana kim osharga estafeta o'ynaganingiz sizni shuncha kasalliklarga duchor qilar ekan. Tushunyapsizmi aziz ayollar? Endi davom etamiz.
Devam etmemiz. Öz gayeleri ve arzularını tan olmazlık. Bilesizler mi? Bu kanca küçülü dastur. Cüddə ham küçülü dastur. Va bu dasturlar küçüyüp ketgende ayollar uzige bo'lgan samaatsen kası çüp ketadi. Ya ki bo'lmasam içki egosu kurtarılıp ketadi. Bu ayollarını kalbiden nafrat uyg'onadi. Bu ayollar uç oladigan ayollarga aylanışadı. Va bu ayollar bilasizmi, hiç kaçan pulga, davlatga ochilolmaydi. Ular o'zlarining hayotiy maqsadlarini topolmaydi bunday ayollar. Ya'ni o'zining g'oyalari va o'z orzularini tan olmagan ayollar. Bularda bilasizmi, qanday sog'lomsizliklar bo'ladi? Bularda yo'g'on ichakda shamollash. Bularda buyrak bilan bog'liq bo'lgan sog'lomsizliklar. Bularda qorin bilan bog'liq sog'lomsizliklar. Azizlarim, tushuninglar, sizning dasturlaringiz sizning hayotingizni yomon holatga keltirishi mumkin. Tushunyapsizlarmi? O'zining g'oyalari va orzularini tan olmaslik insonni shunday yomon holatlarga soladi. Xo'p, biz sizlar bilan davom etamiz. Azizlarim, sizning dasturlaringiz sizning hayotingizda qanday aks bo'ladi? Kelinglar, ko'rib chiqamiz. Kim hayotida qanday voqeliklar bo'lyapti? Kimni hayotida qanday voqeliklar bo'lyapti? Hozir o'z hayotingizga nazar tashlab ko'ring. Odamlarni befarosatligi shunaqa. Nik Jekson, avvalambor o'zingizni tan olishni o'rganing. O'zini tan olmagan inson, ya'ni hatto ismini, familiyasini yozmagan insonda bilasizmi qanday dasturlar bor? Uni ong ostida o'ziga bo'lgan tan olmaslik va o'ziga xiyonat qilish dasturi bor. Tushunyapsizmi? O'zini tan olmagan ayol yoki erkak yoki inson u kelajakda doim priznanie, ya'ni tan olish hissini ortidan quvadi. Sizga maslahatim, o'zingizni tan oling. O'zingizni tan oling. Shunda kelajakda turli xil kasalliklar, saxrni diabet va hokazo kasalliklarni oldini olasiz. Oldinlari ko'p ayollar bu narsalarni bilmagan. Shuning uchun 50-60 yoshda ayollar o'lib ketgan turli sog'lomsizliklardan. Hozirgi vaqtda esa ayollar ko'p umr ko'rishyapti. Buni sababi nimada? Buni sababi ular o'z dasturlarini tushunib yetganda. Oldin 70 yoshga kirganlar uji qari bo'lib uji vafot etishardi. Hozir 70 yoshga kirganlar 40 yoshli yigitlarga yerga tegyapti. Nega? Chunki ular hali yosh, ularni tanasi, organizmi yosh. Men sizga hozir buni tushuntirishimni sababi sizning dasturlaringiz o'zgarsa, sizning hayotingiz o'zgaradi. Ya'ni men sizga shunda turmushga chiqing deyotganim yo'q. Aytmoqchimanki, sizning hayotingiz sog'lom bo'lishi uchun va siz ko'p vaqt yosh bo'lishingiz uchun sizni dasturlaringiz o'zgarishi kerak. Ya'ni bu psixologiya. Endi kelinglar, biz sizlar bilan davomini ko'ramiz. Dasturlaringiz sizning hayotingizda qanday aks bo'ladi? Va men sizlarga hozir shuni tushuntirib beraman. Hayotingizda ko'p aldovlarga uchraysiz. Sizdan go'yo hamma foydalanadi. Erkaklar, turmush o'rtog'ingiz sizga yolg'on gapiradi. Atrofdagi odamlar sizga doim ustozlik qilishadi. Kimda bunday holatlar bo'lsa, iltimos bir raqamini bosib yuboringlar. Bir raqamini. Kimda bunday holatlar bo'lsa.
Ha, ana demek şimdi holatlar bor odamlar bor ekan. Buni sababi azizlarim, sizdagi qo'rquv, shubha va gumon dasturlari. Tushunyapsizmi? Qo'rquv, shubha va gumon sizning hayotingizga aks bo'lib kelganda mana bu voqealar bo'ladi sizda. Ya'ni insonlar sizni aldaydi, ko'pchilik sizni aldab ketadi, hamma sizdan foydalanadi, ishlatib pulingizni to'lamaydi, pulingizni bermaydi, yolg'on gapirishadi, ustozlik qilishadi. Ular sizga sizning shubha gumonlaringizni ko'rsatib berishyapti. Tushunyapsizlarmi? Ular sizga sizning qo'rquvlaringizni ko'rsatib berishyapti. Tushunyapsizlarmi? Qachonki siz mana shu shubha, gumon, qo'rquvlardan xalos bo'lsangiz, mana shu holatlar ham yo'qolar ekan. Ya'ni bunday holatlar bo'lmas ekan. Tushunyapsizmi? Va biz sizlar bilan endi davom etamiz. Turmush o'rtog'ingiz xiyonat qiladi. Sizni hech kim qadrlamaydi. Hamma sizni xafa qiladi. Sizni xafa, doim sizni xafa qiladigan holatlar va situatsiyalar hayotingizda ko'p bo'ladi. Kimda bu holatlar bo'lsa, iltimos 2 raqamini bosib yuboring. Kimga tanish bo'lsa bu holatlar, iltimos 2 raqamini bosib yuboring. Молодцы. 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 Azizlarım, sizdagi bu holatni sababi sizdagi o'zingizga o'zingiz xiyonat qilganingiz, boshqa ayol sizdan ustun bo'lishiga ishonganingiz. Bilasizlarmi, juda ham ko'p ayollar menga sessiyaga yozilishadi. Sessiyaga yozilishganda turmush o'rtog'i xiyonat qilganini biz ko'rib chiqqan vaqtimizda, raskopka vaqtida, sessiya vaqtida ko'rib chiqqan vaqtimizda aslida bu ayol o'zi o'ziga xiyonat qilgan bo'lar ekan. Ya'ni boshqa yoshroq ayol mendan zo'rroq bo'lishi mumkin, mendan yaxshiroq bo'lishi mumkin. Men ulardan ko'ra yaxshi emasman, men qariman, meni yoshim o'tgan, men sog'lomsizman, men o'g'il farzand keltirmayman dunyoga, men farzandli bo'la olmayman degan inkorlar bilan ular o'zlariga xiyonat qilishar ekan. Shunda bunday ayollarga erkagi, ya'ni turmush o'rtog'i xiyonat qilib ustozlik qilar ekan. Ya'ni ularning o'zlariga bo'lgan xiyonatini ularga ko'rsatib berar ekan. Tushunyapsizlarmi? Ularni o'zining xiyonatini ko'rsatib berar ekan. Endi biz davom etamiz. Davom etamiz. Malatsi. Malatsi. O'z hayotiy maqsadingizni topa olmasligingiz, biznesda rivojlanishni yo'qligi, pul oqimining to'xtashi. Kimga tanish? Kimga tanish bu holat? Kimga tanish bo'lsa, 3 raqamini bosib yuboringlar. 3 3 3 iltimos. Молодцы, молодцы. Demak, endi buning sababini ko'rib chiqamiz. Buning sababi o'zining orzu maqsadlarini bilmaslik, hayotiy yo'lini bilmaslik, o'z g'oyalariga ishonmaslik. Ya'ni tasavvur qiling, o'z g'oya, o'zining ideyalariga ishonmagan, o'zining maqsadlariga ishonmagan ayol biznes lady bo'la oladimi?
Mənə nə mədə bu eləyirsizlər? Yəni, biznes açmaqçı, psixologik ofis açmaqçı, ya ki, nə mədə açmaqçı, ya ki, tikuçilik sexi açmaqçı. Lakin o, özünün qayələrə inanmırdı. O, özünə inanmırdı. Özünün məqsədlərini görə bilmirdi. Nə mədə bu eləyirsiz? Bunday biznesdə ayol rivojlanadımı? Bunday ayolun biznesi yaxşı boladımı? Tushunyapsizmi? Nima deb o'ylaysizlar? O'zining hayot maqsadini, ya'ni o'zini orzu maqsadini bilmagan inson juda ko'p bunaqa insonlar. Ular o'zini prednazначениясini butun umr qidirib yurishadi. Ya'ni butun umr ular prednazначения qidiradi. Ularni prednazначениясi faqatgina o'z orzu maqsadlari va g'oyalariga ishonishda bo'ladi. Lekin ular ishonmaydi. Shuning uchun ham prednazначениясini qidiradi doimiy ravishda. Chunki ular o'z g'oyalariga ishonmaydi. O'ziga ishonmaydi. O'zining kuchli tomonlariga ishonmaydi. O'zining kuchli sifatlari, fazilatlari va xislatlarini bilmaydi. Shuning uchun bunday ayollar prednazначениясini topa olmaydi. Ular biznesda yuqori o'rinlarga ko'tarilisha olmaydi, rivojlana olmaydi. Tabiiyki, o'z g'oyalariga ishonmagan ayollarning mahsulotini ham hech kim sotib olmaydi. Va tabiiyki, unday ayollarga pul ham kelmaydi, to'g'rimi? Mana misoliga tasavvur qiling, tikuvchi ko'ylak tikyapti. Lekin tikkan ko'ylagini xunuk deb o'ylayapti. Boshqalarga yoqmasa kerak, hech kim olmasa kerak bu ko'ylakni deb o'ylayapti va qilgan mehnatini arzon narxga hali hech kim sotib olmaydi deb qo'rqqanidan, chunki bu ishonmaslikdi, ishonmaslik qo'rquvni uyg'otadi. Qo'rqqanidan ko'ylagini arzonga berib yuboryapti. Nasiyaga ishlayapti, nasiyaga ko'ylak tikyapti, nasiyaga sarpolarini tikyapti. İşlegen iki çaka sarık çaka pulüge kara butırıptı. Bu nimadan? Nege bu ayolunun pulu yok, bu tkuçunun pulu yok? Nege bu ayolunun biznesi rivojlanmaydı? Çünkü o korkadı. Meni mahsulatım yomon deb o'ylaydi. Meni yaratgan mahsulatım hiç kimge kerak emas deb o'ylaydi. Shuning uchun hiç kim satıp olmaydı deb korkadı. Shuning uchun past baho beradi. Shuning uchun uni hayotida xuddi o'ziga o'xshagan insonlar keladi, ya'ni uni mahsulotini qadrlamaydigan insonlar keladi. Uni g'oyalarini qadrlamaydigan insonlar keladi va bu insonlar tabiiyki ulardan sotib olmaydi. Sotib olmagani uchun ular pulga ochilmaydi. Ular boylikka ochilmaydi. Ular biznes ledilar, biznes womanlar bo'la olmaydi. Chunki biznes woman, biznes lady avvalambor o'ziga, o'z g'oyalariga va o'z maqsadlariga ishongan insonlar bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Молодцы. Молодцы. Ва біз сіз білян давам етамыз. Хамаге чынарды етурым. Ozroq sabr qilinglar. Astag'firulloh, boshqa narsa deb yozgandan ko'ra, bizning muqaddas islom dinimizda ham aytilgani, sabrli bo'linglar, anglab tushuninglar va oxirida yakuniy xulosa chiqaringlar. To'g'rimi? Sabrli bo'linglar, hammasini tushunib olasizlar. Endi sizlarga savolim, sizning hayotingizda bunday voqealar bo'lganmi? Tepadagi sabablar ha deb yozinglar faqat. Ha deb yozinglar faqat iltimos. Молодцы. Молодцы. Да. Ovoz pastmi hamada? Молодцы. Ayrimlari bo'lgan. Va biz sizlar bilan davom etamiz. Demak, bilingki, zudlik bilan dasturlaringizni o'zgartirishingiz kerak. Zudlik bilan. Nima uchun? Chunki siz baxtli ayol bo'lishga loyiqsiz.
Tushunyapsizmi? Siz baxtli ayol bo'lishga loyiqsiz. Har bir ayol baxtli bo'lishga loyiq. Har bir ayol o'zini dasturlarini o'zgartirib, o'zining hissiyotlarini o'zgartirib, o'zining gormonlarini o'zgartirib, doimiy ravishda energiya manbayiga aylanishi mumkin. E'tibor beringlar, to'g'ri dasturlangan baxtli ayolni farzandlari baxtli bo'ladi. Chunki u ayol farzandlarini so'kmaydi, urmaydi, farzandlariga doim motivatsiya beradi. Mana biz ham o'zbekchilikda 90% oilalarda ota-ona farzandlarini urib katta qilgan. Va bu noto'g'ri. Bu noto'g'ri. Nega noto'g'ri? Chunki urib farzandni baxtli qilolmaydi. Ya'ni u farzand baxtsiz bo'lib voyaga yetadi. O'ziga ishonmasdan voyaga yetadi. O'ziga bahosi tushib ketib voyaga yetadi. Keyin unday farzandlar katta bo'lgandan keyin boshqa davlatlarda mardikorlik qilib pul topadi. Nega? Chunki o'ziga ishonmaydi u farzandlar. Chunki o'ziga ishonmaydi u insonlar. O'ziga bahosi past u insonlarni. Ular yaxshi joylarda ishlolmaydi, yaxshi ishlarni qilolmaydi. Shuning uchun har bir ayol avvalambor baxtli bo'lishi kerak. Endi o'zingizni baxtli kuningizni eslang, ayollar, aziz ayollar, baxtli, ya'ni ichingizdan baxt hissini his qilgan kuningizni eslang. Hamma dunyo sizni ko'zingizga muhabbatga to'la bo'lib ko'ringan. Hamma dunyo sizni ko'zingizda muhabbat bo'lib ko'ringan. E'tibor berganmisiz shu holatga? Kim e'tibor bergan shu holatga? Baxtli bo'lgan vaqtingizda farzandlaringiz ham ko'zingizga ajoyib insonlardek ko'rinib ketadi. Qizingiz ham aqlli, zo'r, yaxshi qiz bo'lib ko'rinib ketadi. Turmush o'rtog'ingiz ham ajoyib inson bo'lib ko'rinib ketadi ko'zingizga. Qaynonangizni ham sevib ketasiz. Qaynopa qaynsingillarni ham yaxshi ko'rib ketasiz. Hamma insonlar siz uchun yaxshi bo'lib qoladi. Ya'ni zo'r bo'lib qoladi. Kuzatganmisizlar shu narsani? Ha, menda shundoq bo'lgan. Ha. Tushunyapsizmi? Chunki siz baxtli bo'lgansiz, azizlarim. Siz baxtli bo'lgansiz. Endi e'tibor bering. Sizlarga savolim. Siz baxtli bo'lsangiz, ichingizdan baxt hissini his qilsangiz, baxtli bo'lsangiz, nima deb o'ylaysiz? Sizga qaynonangiz, qaynotangiz yoki atrofdagi odamlarni qandaydir negativ gaplari yoki bo'lmasam negativ so'zlari ta'sir qiladimi sizga? Qilmaydi, to'g'rimi? Sizga bu negativlar ta'sir qilmaydi. Chunki siz hamma joyda pozitiv narsalarni ko'rishni o'rganasiz. Bu birinchidan. Ikkinchidan, agarda siz energichni bo'lsangiz, xushchaqchaq bo'lsangiz, hamma narsani yaxshi tomonlarini ko'ra oladigan bo'lsangiz, turmush o'rtog'ingiz, ya'ni eringiz, turmush o'rtog'ingizni ham faqat doim motivatsiya berib tursangiz, baxtli ayol u turmush o'rtog'iga doim motivatsiya beradigan ayol. Baxtli ayol turmush o'rtog'ini gijgijlamaydi, uni egovlamaydi, turmush o'rtog'ini doim pastga urmaydi, chunki u baxtli ayol. Hamma narsani pozitiv tomonini ko'ra oladi. Tushunyapsizmi? Baxtli ayol hech qachon turmush o'rtog'i bilan bahslashmaydi. Baxtli ayol hech qachon qaynona, qaynotasi yoki bo'lmasam qaynopa, qaynsingillari bilan o'rtadagi munosabatlarni buzmaydi. Azizlarim, siz doim shunday bo'lish yoki bo'lmasligingiz faqatgina sizning dasturlaringizga bog'liq. Faqat va faqat sizning dasturlaringizga bog'liq. Siz o'z dasturlaringizni o'zgartirishingiz mumkin. Siz o'z dasturlaringizni o'zgartirganingizdan so'ng sizni hayotingiz o'zgaradi. Tushunyapsizmi? Siz o'z dasturlaringizni o'zgartirganingizdan so'ng sizni hayotingizda hamma narsa o'z-o'zidan o'zgaradi. Chunki baxtli ayolni turmush o'rtoq qadrlaydi.
sevadi. Chunki baxtli ayolga qaynona qaynota hurmat bilan munosabatda bo'ladi. Chunki baxtli ayolga farzandlar mehr bilan munosabatda bo'ladi. Chunki u ayol urmaydi farzandlarini, turtkilamaydi farzandlarini, sevadi farzandlarini. Shuning uchun farzandlar ham u ayolga mehr bilan voyaga yetishadi va bunday uyda baxt bo'ladi. Bunday uyda garmoniya bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Azizlarim, azizlarim, endi hozir sizlarga men mening ilohiy ayol treningimdagi o'quvchilarimni erishgan natijalarini ko'rsatib o'tmoqchiman. Ilohiy ayol deb bu treningni nomlanganini sababini men sizlarga ko'p marotaba aytganman. Nima uchun ilohiy ayol deb nomlanganligini hozir ham tushuntirib bermoqchiman. Azizlarim, men bir kuni o'g'limdan atrofimdagi ishxonadagi erkaklarga savol berdim. Tasavvur qilinglar. Sizni yaxshi ko'rgan ayolingiz, qizingiz doim sizga motivatsiya beradi. Sizga yaxshi gaplar gapiradi. Sizni ruhlantiradi. Sizni ota-onangizni hurmat qiladi, ota-onangizga mehr beradi. Sizga ishxonada tushkunlik kayfiyatingiz bo'lganda, tushkunlikda doim sizga motivatsiya beradigan ayol, qiz bo'lsa, nima deb atagan bo'lardingiz bunday ayolni deganimda, hamma erkaklar bir varakayiga, "Oho, bu ilohiy ayol bo'lar edi." deb aytishgan edi. Tushunyapsizlarmi? Chunki har bir erkakni orzusi shunday ayol. Shu sababdan men treningimni nomini ilohiy ayol deb qo'ygan edim. Va ilohiy ayol treningimda o'quvchilarimni olgan natijalarini ko'rsatmoqchiman. Biz o'quvchilarni ong osti dasturlarini o'zgartirdik. O'quvchilarning ong osti dasturlarini o'zgartirganimizdan so'ng e'tibor qarating, qanday mo'jizalar ro'y berdi. E'tibor qarating. Mana hozir 1 minut. Malatsi. Ko'rinyapti hammaga? Eri yo'q bo'lsa nima, turmushga chiqmaysizmi? Bo'ladi inshaalloh eringiz. Unaqa demang. Kelinglar, ilohiy ayol 2 treningimizdagi o'quvchilarimizni yozganlarini o'qib chiqamiz, azizlarim. Ilohiy ayol 2 treningimizda hozir 1 minut menda yaxshi ochmayapti. Hozir 1 sekund azizlarim. 1 sekund. Hozir 1 sekund to'g'irlashimga to'g'ri kelyapti. Ha, bo'ldi. Endi ekran to'g'ri bo'ldi. Ekran to'g'ri bo'ldim. Malatsi, ekranni sal o'zgartiribman. Uzr, 1 minut. Молодцы. Вам, ана келинглар, хозир окуучуларыбызны Ya'ni ilohiy ayol treningimizda to'g'ri bo'ldi. Salima azizam, katta rahmat. Ilohiy ayol treningimizda o'quvchilarimiz olgan natijalarimizni sizlarga hozir o'qib bermoqchiman. Yana pastga qarab tushib ketyapti hozir 1 minut. Kelinglar birgalikda o'qiymiz. Natijalarim: men ongimga yaxshilikni ko'rsata olyapman. Ya'ni bu degani pozitivga o'tayapman degani, to'g'rimi? Erkalay olyapman, ya'ni o'zini o'zi erkalay olyapti. E'tibor qarating. Yaxshi so'zlar eshityapman.
Atrofimdagilardan yaxshi so'zlar eshitibman. Ya'ni o'zini o'zi pozitivga o'tkazib, o'zini o'zi erkalab, o'zini o'zi qabul qilgandan keyin qaranglar qanday o'zgarish bo'lyapti. Bu o'quvchimizdan. Atrofdagilar dedi, menga yaxshi so'zlar aytishyapti dedi, eshitibman. Avvallari yaxshi munosabatda bo'lmagan bir yaqinim mendan kechirim so'radi, deyapti. E'tibor qaratinglar, turmush o'rtog'im ham meni qadrlayaptilar. Kichik bo'lsa-da sovg'alar olib kelyaptilar. Albatta, katta-katta surprizlar men tomon shaxdam qadamlar bilan kelyapti. Ehtiyojim uchun pul beryaptilar. Asosiysi ro'zg'or xarajatlari, kredit va boshqa xarajatlarni o'zlari beminnat qilyaptilar. Shukronalik keltiraman, shukronalik keltiraman, shukronalik keltiraman. Aziz ustozim, sizni menga uchratgan butun olam Robbim Allohimga cheksiz cheksiz hamdu sanolar bo'lsin, deb yozyapti o'quvchimiz. Kelinglar hozir tahlil qilib chiqamiz. Tahlil qilib chiqamiz nima bo'lganini. Men sizlarga tushuntiraman. Bu yerda qanday dasturlar ishlaganini tushuntiraman. Turmush o'rtog'ini o'zgargani qachon erkak kishi o'zgaradi? Azizlarim, agarda ayol turmush o'rtog'ini doimiy qaychilab tursa, egovlab tursa, doimiy tergovchiga o'xshab kontrol qilib tursa, qayerdasiz, qachon kelasiz, o'ziga ishonmagan ayol deb, qayerdasiz, qachon kelasiz, nima qilyapsiz deb, haligi uyga kelganda oldiga kulib chiqib, chiroyli, go'zal bo'lib chiqib, baxtli ayol bo'lib chiqishni o'rniga, unga qo'pol gapirib, qo'pol muomala qilib, ovqatini bermasdan, ishini qilmasdan yomon bo'lsa, ya'ni uydagi munosabatlar yomon bo'lsa, tabiiyki bu erkak ko'ngli cho'kib ketadi. Va bu erkakni motivatsiyasi tushib ketadi. Pul topishni istamaydi, harakat qilishni istamaydi, ayolini sevmaydi. Bunday oilalarda keyin janjal to'polon bo'ladi va bolalar janjal to'polonni ko'rib katta bo'lishadi. Va bunday oilalar baxtli bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Baxtli bo'ladi qachon? Qachonki hozir mana bu yerda o'quvchim yozgan gaplar bo'lsa, ya'ni hamma joyda pozitiv tomonni ko'ryapman deb yozgan. Mana e'tibor qaratinglar, hamma narsada ongimga yaxshilikni ko'rsatyapman deyapti. Ya'ni ong o'zgardi, dastur o'zgardi, o'ziga bo'lgan ishonch oshdi, o'zini sevdi, o'ziga xiyonat qilmayapti, o'zini qabul qildi va shuning uchun oilada tinchlik, farovonlik, turmush o'rtoq ham mazza qilib ishlayapti, pul topyapti, ishlari yurishyapti, ayoli motivatsiya beryapti, hamma yaxshi, hamma joy yaxshi bo'lib ketyapti. Endi keyingi o'quvchimiz. Assalomu alaykum, go'zal ustozim Talya Xalaba. Endi bitta hozir bir minut menga unchalik ko'rinmayapti. Kichkina bo'lib ketyapti, sizlarga o'qib bergim kelyapti. Go'zal ustozim Talya Xalaba, men endi bitta ayollikka ochilish texnikasini bajarishim bilan menda juda yaxshi natijalar bo'lyapti. Men sizdan ta'lim olayotganimdan juda xursandman. Kecha turmush o'rtog'im menga Dubay sayohatlari bilet sovg'a qildilar. Men juda ham xursandman. Men baxtli hayotda sayohatlarga loyiqman. Buning uchun sizdan minnatdorman. Va pastda Mumtoz Mahal degan nick bilan o'quvchimiz ham o'zini javobini yozyapti. Assalomu alaykum. Hammaga manda ham zo'r anglashlar bo'lyapti. Endi e'tibor qaratinglar, bu yerda nima bo'ldi? Bu yerda nima bo'ldi deb o'ylayapsizlar? Bu yerda bu o'quvchimiz ayollikka ochildi. Ya'ni o'zini ayol ekanligini qabul qildi. Dasturini o'zgartirdi. O'zidan bo'lgan xafachilikni qo'yib yubordi. Ayollikka ochilganidan keyin uni turmush o'rtog'i yana ham sevib qoldi. Unga sovg'alar qilishni boshladi. Tushunyapsizmi? Ya'ni bu ham ajoyib natija, dastur o'zgarganidan so'ng ro'y bergan ajoyib natija. Va mana bu yerda yana bitta Shohsanam ismli o'quvchimiz ham o'zini natijalari bilan bo'lishyapti. Ustoz, yana natija. Menda qaynonam bilan yaxshi emasdik. Juda uyda ijarada hozir bu ham menga
juda kichkina ko'rinyapti, kompyuterim uzoq turibdi mendan va buni ham kattaroq qilaman. Kattaroq qilaman va hozir sal ekranni katta qilaman. Mana shunda ko'rinsa kerak hozir. Ustoz, yana natija menda qaynonam bilan yaxshi emas edik. Uyga ijaraga turibsizlar, dedilar. Yangi kelin va hech Necha kundan beri til qilib bacham, uy sizlarniki, sizlarga u narsa, bu narsa yuboringmi, o'zingizga bahor bo'ling, deyapti. Nima desam, ha to'g'ri o'ylabsiz, deydigan bo'lganlar. Alhamdulillah, sizga katta rahmat. To'g'risi ko'p yozyapman, lekin natijalarimni ulashmoqchiman, deb yozyapti keyingi o'quvchimiz. Azizlarim, ko'rib turganingizdek, o'quvchilar yozayotgan Hozir bir minut negadir. O'quvchilarimiz yozayotgan bu natijalar haqiqiy ularning hayotida bo'lib o'tgan, ya'ni bo'lgan, ya'ni ularning hayotidagi o'zgarishlar, haqiqiy ularning hayotidagi natijalar. Mana o'zlaringiz ham bemalol o'qib ko'rsangiz bo'ladi. Ma ekranda turibdi bu natijalar hammasi. Mana telefoningizni sal kattaroq qilsangiz bo'ladi ekranda va bemalol o'qisangiz bo'ladi. Men o'ylaymanki, endi boshqa anaqa qilmaymiz deb o'ylayman. Va biz davom etamiz. Ustoz, sizin derslerinizin o'rganayotganimdan beri juda ham o'zgarish, atrofimda ham o'zgaryapti. Ilohiy ayol birni o'zidan qancha natijalar oldik. Ha mana azizlarim, mana shu yerda o'quvchilarim bor ekan. Ya vas очень благодарю, Mavluda Kaziyeva. Men ham juda ham o'zgarishni xohlayman. Albatta o'zgarasizlar. Albatta o'zgarasizlar. Shuncha odamlarda o'xshayapti-ku. Demak, sizlarda ham o'xshaydi. Mana shuncha o'quvchilarimiz yolg'on gapirishmaydi. Mana shu yerda hozir shu o'quvchilar. Ha, shunday bo'lgan. Mana yozishyapti. O'quvchilarimiz hozir shu yerda, ular o'zlarining natijalarini bemalol hozir ham yozishi mumkin, o'qib chiqishingiz mumkin va men davom etaman. Chunki yana ham ajoyib natijalar bor va bu natijalarni ham sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Qareylar, qanaqa chiroyli natijalar. Bu yerda Ilohiy ayol 2 treningimizda e'tibor qarating. Talya xalaba, sizni bilimlaringizdan cheksiz minnatdorman. Ilohiy ayol bo'lish uchun juda ilohiy ayol bo'lish juda yoqimli. Ya'ni o'zi o'zgaryapti, dasturlari o'zgaryapti, baxtli ayolga aylanyapti, pozitiv ayolga aylanyapti va yozyapti. Voy, ilohiy ayol bo'lish juda yoqimli, chunki atrofda hammani o'sha ayolga bo'lgan munosabati o'zgaryapti. Aks deymiz-ku, to'g'rimi? Aks. Qachonki bizda to'g'ri dasturlar bo'lsa, Bizni hayotimizda o'sha dasturlar aks bo'ladi. Bizda buzg'unchi bloklar bo'lsa, bizni hayotimizda buzg'unchi voqealar bo'ladi. Va bu yerda mana qarang, nima deb yozyapti. Turmush o'rtog'im tug'ilgan kunimga va yangi yil uchun deb sovg'a qildilar. Kechagi tahlil darsi uchun alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Turmush o'rtog'im darrov o'zgarib qoldi. Kecha tahlilda baxtni, xursandchilikni his qilolmayapman degandim. Bugun esa quvonchim ichimga sig'mayapti. Mana ayol dasturi o'zgardi, anglash bo'ldi va baxtli ayolga aylandi. Ko'ryapsizlarmi qanchalik quvonchli. Endi mana bu yerda yana bitta o'quvchim yozyapti. Bu turmush o'rtog'imni manga surprizi. Tug'ilgan kunimga rosti men kutmagan edim. Bunaqasini, chunki turmush qurganimizga 17 yil bo'lgan bo'lsa, bunaqasi hech bo'lmagandi. O'ylab ko'ringlar. Ya'ni 17 yil birga yashab, farzandlarni dunyoga keltirib, voyaga yetkizdirib, biri-biriga bunaqangi sevgi, muhabbat berishmagan. Tushunyapsizlarmi? Dasturlarini o'zgartirgandan keyin, qo'rquvlarni qo'yib yuborgandan keyin, pozitivga o'tgandan keyin turmush o'rtog'i unga aks bo'lib, uni sevgisini unga ko'rsatib beryapti. Tushunyapsizlarmi? Va 17 yildan buyon bunaqa sovg'alar, bunaqa romantika qilmagan turmush o'rtog'i mana shunday romantika qilib beryapti. Mana bu yerdagi o'quvchimizni esa natijasini o'qing. Bu yerda ustoz, bu mening natijam. Qaynonam olib berdilar 300 dollarga Bruno tuflisi bilan. Ko'ryapsizlarmi? Kim qaynonasini yaxshi emas deydi?
Ana o'sha qaynonasini yaxshi emas deganlar, erim yaxshi emas deganlar, hayotim yaxshi emas deganlar, azizlarim, sizlar zudlik bilan dasturlaringizni o'zgartiringlar. Zudlik bilan dasturlaringizni o'zgartiringlar, sizni hayotingiz o'zgaradi. Sizni qaynonangiz o'zgaradi, sizni turmush o'rtog'ingiz o'zgaradi, chunki siz o'zgarasiz. Tushunyapsizmi? Siz ayollar o'zgarsangiz dünya o'zgaradi. Çünkü tashqi dünya içki dünyanın aksi. Tashqi dünya içki dünyanın aksi etadi. Va azizlarim, hozir esa men prezentatsiyani boshlayman. Prezentatsiyani, ya'ni prezentatsiya degani bu ilohiy ayol. Eng yuqori natijaga olib chiqqan treningimni prezentatsiyasi. Azizlarim, ilohi ayol treningimizda haqiqatdan ham juda yuqori natijalar bo'lgan. Mana hozir bu yerda ham, mana o'quvchilarimiz yozishyapti. Ha, men ham o'qiganman. Shu treningingizda baxtli va o'zimni sevgan ayolga aylanganman mana. Go'zal ustozim, sizdan minnatdorman. Men ham o'zim uchun ruhiy o'rinda ulg'aydim. Oilamda, ishimda, hayotimda ijobiy o'zgarishlar bo'lmoqda, alhamdulillah. Ha, deb to'g'ri foyda bo'ladi. Agar o'zingiz xohlasangiz, ilohiy ayol to'rdanman. Ko'ryapsizlarmi, mana yolg'on gapirishga qo'yishmaydi o'quvchilarimiz shu yerda. Men ham o'qiganman shu treningda. Man ko'ryapsizlarmi, malatsi. Xo'p, demak, ilohiy ayol eng yuqori natijaga olib chiqqan treningimiz. Bu treningni, ya'ni 6 oy davom etadigan trening, 1 oy emas, 2 oy emas, chunki siz butun hayot tarzingizni o'zgartirishingiz va yangi, baxtli, ilohiy ayol obraziga o'tishingiz vaqt oladi. Bu bir kun emas, bu bir oy emas, bu bir ikki oy emas. Bu kamida 6 oy mashqlarni qilib, vazifalarni bajarib, biz bilan birga ulg'ayish kerak. Ya'ni 6 oy davomida bo'ladigan ilohiy ayol treningimizning asl narxi $250, azizlarim. Chunki nima uchun 250 dollar? Hozir bir xillar o'ylasa kerak, voy, namuncha qimmat, nega bahosi qimmat deb. Azizlarim, sizni turmush o'rtog'ingiz o'zgaradi. Sizni qaynonangiz o'zgaradi. Sizni hayotingizga imkoniyatlar kirib keladi. Sizni bir qancha sog'lomsizliklar kelajakda bo'lishi mumkin sog'lomsizliklar tark etadi. Jinsiy sog'lomsizliklar, asab sog'lomsizliklar. O'ylab ko'ring, hozir bitta kasal bo'lsangiz, doktorga borsangiz, biron bir sog'lomsizlikdan lechenie olsangiz, kamida $300-400 pulingiz ketadi, kamida. Va bu lechenie sizga baxt hissini bermaydi. Ya'ni siz bolnitsadan baxtli ayol bo'lib chiqmaysiz. Bu lechenie sizni turmush o'rtog'ingiz bilan garmoniyani sizga bermaydi. Bu lecheniyalar sizni qaynonangiz bilan munosabatlaringizni tiklamaydi. Tushunyapsizmi? Lekin ilohiy ayol treningi sizga mana shuncha narsalarni beradi. Shuncha narsalarni sizga beradi. Azizlarim, men o'ylaymanki, ilohiy ayol treningi hamma ayollarga kerak trening. Men o'zimni singillarim bu treningda qatnashadi. Bilasizmi? Men o'zim bu texnikalarni bajaraman, chunki haqiqatdan ham juda zo'r foydasi bor. Ya'ni zo'r fikrlashingiz o'zgaradi, dunyo qarashingiz o'zgaradi, butun dunyo o'zgaradi. Asl narx $250. Azizlarim, eng yuqori natijaga olib chiqqan trening 30 ta darsdan iborat, ya'ni 30 kun dars bo'ladi, undan keyin 6 oy davomida yana bo'ladi. Hozir tushuntirib beraman. 30 ta darsdan iborat trening. Buning ichida 16 ta chuqur trans holatida dasturlash texnikasi. Azizlarim, ong osti dasturlarini o'zgartirish uchun eng oson va qulay yo'l bu ongni trans holatida, ya'ni uyqu oldi holatida qayta dasturlash.
Qayta dasturlash hisoblanadi. Bizni dasturlarimiz mana shu ongni o'zgargan holatida bizni ong ostimizga o'tadi. Bu bugungi kunda fan tomonidan isbotlanib bo'lgan. Ya'ni bunga hech qanday isbotni, dalilni keragi yo'q. Shuning uchun 16 ta ongni chuqur trans holatida dasturlash texnikasi. Undan tashqari sizga 4-ta live digging uslubidagi raskopka beriladi. Bu chuqur raskopkalar va bu universal raskopkalar. Ya'ni bu raskopkalarni siz har bir blokingizga ishlatishingiz mumkin. Har bir blokingizga mana shu raskopkalar orqali bloklaringizni yechishingiz mumkin, negativ bloklaringizni. Ya'ni hozir oddiy bir psixologga borib raskopka qildirsangiz ham kamida 500 ming turadi, to'g'rimi? 500 ming, ya'ni $50 kamida turadi. Yaxshi professional psixologda 4 ta raskopka kamida $200 bo'lyapti, to'g'rimi? Davom etamiz. 4-ta ilohiy obrazi, ilohiy ayol obraziga atalgan darslik beriladi. Qo'shimcha 4-ta darslik va yana 6 oy mobaynida sizlarga jonli tahlil darslari beriladi. 6 oy mobaynida. Tushunyapsizlarmi? Eng yaxshi investitsiya ilmga va o'ziga qilingan. Qilingani shu uchun puldan ayamaslik kerak. Ha, to'g'ri. Eng yaxshi investitsiya shu. Va aytmoqchimanki, agarda men bir vaqtlar o'zimga investitsiya qilmaganimda, harakat qilmaganimda bugungi kundagi uribinimga yeta olmagan va chiqmagan bo'lar edim. Tushunyapsizlarmi? Bugungi kundagi hurmat, e'tirom, ehtiromga ega bo'lgan bo'lmas edim. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun albatta bu trening hammaga kerak, hammaga. Demak, 6 oy davomida ongingizni qayta dasturlab, baxtli ayol bo'lishni istaysizmi? 6 oy davomida ongingizni qayta dasturlab, baxtli ayol bo'lishni istaysizmi? Ha-ha-ha, молодцы! Demak, davom etamiz. Azizlarim, ayni o'z ustidan ishlab, rivojlanib, natijaga chiqishni istagan ayollarimiz uchun maxsus sovg'amiz bor. Maxsus sovg'amiz bor. Mening maqsadim sizning natijangiz. Mening maqsadim sizni hayotingizda baxtli ayol bo'lish uchun oz bo'lsa ham hissamni qo'sha olish. Sizning farzandlaringiz, sizning turmush o'rtog'ingiz baxtli bo'lishi uchun oz bo'lsa ham hissamni qo'shish. Shu sababdan sizlarga yana qo'shimcha chegirma ajratganman. Qo'shimcha chegirma, ya'ni 15 maygacha to'lov qilganlar uchun $100. 6 oy o'qish, ongni qayta dasturlash, hayotini o'zgartirish, yuqori vibratsiyalarga ko'tarilish, yuqori dasturlarni olish, ilohiy ayol bo'lish, baxtli ayol bo'lish $100. 15 maygacha. Ya'ni qayerda bor bunaqa narx? Kim beradi sizlarga bunaqa narxni? Sizni hayotingizni butunlay o'zgartirib yuboradigan trening uchun kim bunday narx beradi? Azizlarim, shu sababdan hoziroq menejerlar, shu yerdami sizlar? Menejerlar bilan bog'lanib, joyingizni egallang, chunki joylar chegaralangan. Bizda o'qiydigan o'quvchilarimiz bilishadi. Joy to'lgandan keyin bizni maxsus kabinetlarimiz bor. Maxsus kabinetda joy to'lgandan keyin bizda narxlar ko'tariladi. Narxlar oshadi. Shu sababdan shoshiling va yozilib qoling. Chunki bunday narx har doim ham bo'lmaydi. Azizlarim.
11 may 79 yılda tug'ilgansiz, İsrail Netanyadan ro'yxatdan o'tgan ekansiz. Ilmimizni kimdan olayotganimizni bilaylik deymanda. Ha, to'g'ri. Ham aytganingiz to'g'ri va shu bilan birgalikda men o'zbekman va musulmonman. Bu ham to'g'ri. Meni o'quvchilarim endi siz meni tanimas ekandasiz, chunki kimdan olayotganligimizni bilaylik deb yozyapsiz-da. Ko'rinib turibdi, sizda juda ko'p shubhalar bor. Ya'ni men shubhalanyapman, deyapti ongingiz. Men kimdan nima olayapman? Men to'g'ri kelgan odamdan olayveraman, deyapti. Ya'ni men tepada aytib o'tganimdek, sizda shubha va gumon dasturlari bor. Bu dasturlarni yeching. Aks holda bu juda ham kuchli sog'lomsizliklarga olib keladi. Va bu sog'lomsizliklarning ichida saraton, oshqozon ichak kasalliklari birgalikda bo'ladi. Hozir oshqozoningiz og'rimaydimi? Tushunyapsizmi? Shubhada bo'lmanglar. Insoniyatga ishoninglar. Men tepada aytib o'tdim. Insonlarga, olamga, koinotga ishonmaydigan odamlarning hayotida xuddi mana shunday yomon voqealar ro'y berishni boshlaydi. Chunki ular shubha va qo'rquv ko'zlari bilan olamga qaraydi va shu sababdan ularning hayotiga xuddi shu narsalar kirib keladi, aks bo'lib. Sizning hayotingizda negativ voqealiklar bo'lishini istaysizmi? Yoki baxtli inson bo'lishni istaysizmi? Baxtli inson qo'rqmaydi. Baxtli inson shubha gumonda bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun ha, Isroilda yashayman. Ha, to'g'ri, Netanyada yashayman. Maktabim Netanyadan ro'yxatdan o'tgan. Men Rishonda yashayman, Netanyada yashamayman. Maktabim Netanyadan ro'yxatdan o'tgan. Lekin men o'zbekman. Bu birinchidan, ikkinchidan, butun dunyoda, mana O'zbekistonda ham juda ham ko'p insonlar chet elga borib bilim olishadi. Ular nima faqat o'zbeklardan bilim oladimi? Yo'q. Chet ellarda o'qiydigan vrachlarga, chet ellarda o'qigan doktorlarga onangizni, otangizni oborasiz, operatsiya qildirtirasiz yoki davolaysiz, shifolaysiz. Nima, ular kimda o'qigan, men kimda o'qiganini bilayin oldin deysizmi? Demaysiz-ku, to'g'rimi? Chunki sizni maqsadingiz avvalambor ota-onangizni shifolash. Shunday ekan, demak, insonlarga ishonishni o'rganing. Olamga muhabbat bilan nazar solishni o'rganing. Qo'rquv, gumonni qo'yib yuboring. Shunda ko'p umr ko'rasiz, doim energiyada bo'lasiz. Men sizning kurslaringizga ishonaman. Hozir pullar kursidagi raskopkalarni bajaryapman. Pullarga ochilyapman. Rahmat ustoz, Alloh rozi bo'lsin. Albatta ochilasiz, albatta. Demak, endi siz ham biling, siz ham biling ilmni kimdan olayotganligingizni. Endi kelinglar davom etamiz. Malohat G'iyosova, katta rahmat. Kursimiz qancha vaqt davom etadi? Azizlarim, hozir sovg'adan oldin men kichik savol-javob qilmoqchiman. Kurs 6 oy davom etadi. Birinchi oy intensiv darsliklardan iborat bo'ladi, ya'ni har kuni darsliklar bo'ladi. Undan keyin haftada bir marotaba tahlil jonli darsliklaridan iborat bo'ladi. Tahlil darsliklari jonli darsliklar. Ya'ni o'sha tahlil darsliklarida biz aynan sizning holatingizni va sizda bo'layotgan voqealarni tahlil qilamiz. Bitta-bitta har bir istagan o'quvchini holatini tahlil qilib beramiz. Ustoz, men sizning treningingiz hayotimni zo'r tomonga o'zgartirib ketdi yana ham. Ongimni ilohiy ayol to'rda o'qib pozitivga o'zgartirdim va hayotimni chiroyli ko'rishni boshladim. Nargiza Abdukarimova, katta rahmat azizam. Mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, o'quvchilarimizda eng yuqori natijalar. Kursingizdan nima olaman? Kursimdan, mana tepada yozib o'tganman, hozir yana bir aytaman. Kursda
16'da ongni chuqur trans holatida dasturlash texnikalarini olasiz. Bilasiz, ongni chuqur trans holatida dasturlash texnikalari nima ekanligini, bu samogipnoz deb ataladi. Ya'ni inson o'zini o'zi samogipnoz qilishi. Chunki bizning dasturlarimiz aynan trans holatida bizning ongimizga yuklanadi va foydasini siz tez orada ko'rasiz. Buni bugungi kunda olimlar isbotlab bo'lgan, ya'ni fan isbotlab bo'lgan bu narsani. Undan tashqari sizga 4 ta chuqur life degan uslubida raskopkalar beriladi. Undan tashqari 4 ta ilohiy ayol obraziga atalgan darsliklar beriladi va yana 6 oy mobaynida jonli tahlil darslari beriladi. Yana kimda qanday savollar bor? Gaplaringiz 500% to'g'ri. Katta rahmat. Kimda yana savollar bor? Nechi pul kurs narxi? Asl narxi $250. Chegirma narxi 15 maygacha $100. Aha, mana Aziza menedjerimiz yozyapti. Bemalol Azizaga guruhimizda mana shu videoni tagida Telegram guruh va kanalimizni ssilkasi bor. Mana shu videoning tagida, opisaniyada. Opisaniyadan Telegram guruh va kanalimizga kirishingiz mumkin. Va kirganingizdan so'ng bemalol guruhda adminlarimiz va menedjerlarimizdan so'rab narxlarini olishingiz mumkin. Malatsi. Man savol bir nechta odam qatnashadi. Man savol bor, nechta odam qatnashadi? Doim har xil. Bir xil paytda 40 ta, bir xil paytda 50 ta, bir xil paytda 100 ta, bir xil paytda 150 ta. Shuning uchun lekin 20 ta odamdan oshgandan keyin narx ko'tariladi, chunki biz professional kabinetda dars o'tiladi va professional kabinetimiz ijaraga olinadi, ya'ni GetKurs platformasida dars o'tamiz. Ha, barcha texnikalar o'zimniki va jonli darslar ham o'zimniki, ya'ni o'zim o'taman jonli darslarni, tahlil darslarini. Malatsi. Kechagidek esimda, kursga yozilishdan oldin meditatsiya qilgandim. Ilk bor ilohiy ayol 3-da o'qishimni o'zimga ruxsat berganman va oson yengil yozilganman. Malatsi. $100 mana shu ilohiy ayol treningi chegirma narxida, ya'ni 15 maygacha chegirma narxi. Azizlarim, bizning o'quvchilarimiz butun dunyodan, mana shu yerda boya o'zlaringiz yozdilaringiz, Rossiya, Qirg'iziston, Turkiya, Germaniya, butun dunyodan o'quvchilarimiz, shuning uchun shoshilinglar, harakat qilinglar, 15-gacha tezroq yozilib olinglar. Va endi men sizlarga sovg'am bor. Eting qachon dars boshlanadi? Shohida Bekchanova 15-mayda ilohiy ayol darsliklarini boshlaymiz. Shuning uchun 15-maygacha to'lov qilib olsangiz, 15 bilan 20 o'rtasida boshlanadi darslar. Undan keyin uje boshqa narxlar bo'ladi. Malatsi. O'qinglar, natija super bo'ladi. Darsni shaxsan o'zingiz o'tasizmi? Ha, o'zim o'taman. E'tibor qaratinglar. Tahlil va jonli darslarni o'zim o'taman. Texnikalar va meditatsiyalarni ham o'zim tayyorlaganman, lekin bu ovozli yo'laklarda va video yo'laklarda olasizlar texnikalarni. U jonli dars emas, texnikalar. Talya xalaba, siz betakror, sizga omad, katta rahmat. Bugun ham oson yengil kursga ro'yxatdan o'tish uchun texnik, albatta texnika beraman, Nargiza Bobonova azizam. Bugun sizlarga texnika bo'ladi, hozir savollarga javob beryapman. Hozir savollarga javob beryapman. Yakka tartib dagini super narx 15 000 dollar turadi yakka tartibda dars berishim. $15 000.
Ha, dars online bo'ladi. Maxsus kabinetlarda, platformalarda o'tiladi darsliklar va bemalol onlayn anaqa oson yengil kirib ko'ra olasizlar. İlohi menda o'qish nasib qilsin. O'yin qachon o'ynaladi? Aha, uni prodyuserlarimiz o'ynayapti. Tez kunda o'ynalishi kerak o'yin albatta. Azizlarim, demak, savollar yo'qmi? Savollar tugagan bo'lsa, kelinglar texnika bajaramiz birgalikda. Qanday to'lasak bo'ladi? Farangiz Shukurova, menejerlarimiz bilan bog'laning va menejerlarimiz sizga barcha ma'lumotni berishadi. Ha, bankdan to'laysiz, to'g'ri. Savollar yo'qmi? Bo'ldimi? Hamma savollar berib bo'lindim. Biz Toshkentda yashaymiz, ustoz, Amerikada emas. Shuning uchun Toshkentdagi o'quvchilarga yakka tartibda emas, guruh bilan birga dars o'tamiz. Yakka tartibdagi dars Amerika uchun emas, hamma uchun shu narx. Chunki yakka tartib degani nimaligini bilmaysiz, nimaligini tushunmaysiz deb. Yakka tartib degani men siz bilan bitta 4 oy, 5 oy davomida ishlayman degani. Meni bitta sessiyam 350 dollar turadi. Bir dona sessiyam. Tushunyapsizmi? Endi siz bilan 4 oy, 5 oy yakka tartibda sizga dars o'tishim uchun men Isroilda yashayman, O'zbekistonda emas. İsrail'dagi narx navo bilan O'zbekistondagi narx navoni ham farqi bor, to'g'rimi? Ustoz, ilohiy ayol texnikalari izobiliya texnikalari bilan bir xilmi? Chunki life din izobiliyada ha, yo'q, yo'q, bir xil emas azizam. Ilohiy ayol izobiliyadagi ko'proq pul, karyeraga bog'liq texnikalar, ilohiy ayoldagi texnikalar ko'proq ayollik energiyasiga bog'liq texnikalar, ayollik dasturlariga bog'liq texnikalar. Demak, agarda men ham boraman. Boltaboyev Zokir sertifikat beriladimi? Avvalambor bu ayollar uchun, agar siz ayolingiz uchun olmoqchi bo'lsangiz, unda ha sertifikat beriladi, lekin bu kurs, prof kurs emas, tushuninglar. Bu trening. Shu sababdan treningdagi sertifikatlar prof kursdagi sertifikatlardan farq qiladi, lekin sertifikat beriladi albatta. O'quvchilarimiz rosa yaxshi ko'radi sertifikatimizni. Bo'ladi. Bunda pullarga ochilamizmi? Ozoda Jo'rayeva tepada aytib o'tdim. Siz o'z g'oyalaringizni, o'z ideyalaringizni, o'zingizga bo'lgan ishonchingizni oshirsangiz, ongingizni qayta dasturlab, tabiiyki pullarga ochilasiz. Ya'ni bundan boshqa iloj yo'q. O'ziga va o'z g'oyalariga ishongan odam albatta pulga ochib, pullarga ochiladi. Demak, endi agarda sovg'a texnikasini olishni istasalaringiz, iltimos, hammalaringiz ha deb yozinglar. Ha deb yozinglar. Ha deb yozinglar. İkta kurs birga olib borsa bo'ladimi? Ha. Agar ikkalasi ham bizni kurslarimiz bo'lsa, ya'ni meni kurslarim bo'lsa, birgalikda olib borsangiz bo'ladi, chunki chunki hamma kurslarimiz live focus uslubida yaratiladi, ya'ni bitta uslubda yaratiladi. Shuning uchun ular bir-birini to'ldirishi mumkin, lekin bir-biriga xalaqit bermaydi. Malatsi. Malatsi. Demak, ha bo'lsa kelinglar. Hazır texnikani boshlaymiz. Bugungi webinarimizni nomi Baxtli ayol bo'lish sirlari. Baxtli ayol bo'lish sirlari. Biz siz bilan bugun
Baxtli ayol bo'lish sirlarini ko'rib o'tdik, ko'rdik. Tushundik, angladik. Hozir ko'p narsani angladilaringiz. Va xuddi shunday bugungi texnikamiz ham aynı sizning baxtli ayol bo'lishingizga yordam beradigan birinchi qadam bo'lishi kerak deb o'yladim. Shu sababdan bugun men sizlarga baxtli ayol bo'lishingiz uchun birinchi qadam qo'yishingizga yordam beradigan texnika tayyorladim. Endi o'zingizga qulay holatda o'tirib oling. Shohida Bekchanova, ustoz iltimos dars har kun, ha, bir oy mobaynida dars haftada 5 kun bo'ladi, 6 kun har kuni. Bir oydan so'ng dars faqat haftada bir marotaba bo'ladi. Va mana texnikalarda, bu texnikalarni jonli ko'rmasangiz ham, zapisda ko'rsangiz ham bo'ladi. Azizlar, sizlarda zapislar bo'ladi. Baxtli ayolda faqat oilalar uchun mi ta'sir? Yo'q, hamma uchun. Hamma uchun. Gormonlar zo'r ishlashi uchun hozir meni texnikamni qilishingiz kerak. Bu birinchi qadam bo'ladi. Demak, o'zingizga qulay o'tirib oling, ko'zingizni yuming va chuqur nafas oling. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatga kelayotganini his qiling. Chuqur nafas oling va havo chiqaring. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatga kelsin. Yelkalaringiz, qo'llaringiz, oyoqlaringiz maksimal bo'sh holatda. Chuqur nafas olib havo chiqaring. Diqqat e'tiboringizni nafas olishingizni tinglashga qarating. Nafas olishingizni va havo chiqarishingizni tinglang. Va o'zingizni maksimal bo'sh holatga qo'yib yuboring. Yuz mushaklaringiz bo'shayotganini his qiling. Yelkalaringiz bo'shayotganini his qiling. Qo'llaringiz maksimal bo'sh holatga kelayotganini his qiling. Butun tanangiz maksimal bo'sh holatda. Endi ro'parangizda energetik sharni tasavvur qiling. Energetik shar. Bu energetik sharni ichida koinot bor. Koinot. U koinotda odamlar bor. Odamlar yashaydi. U koinotda siz ham yashaysiz. Va u koinotda sizning hayotiy ssenariyingiz, ya'ni hayotiy voqealiklaringiz ham mana shu koinotda bor. Hozir energetik sharni oldiga yaqinlashing. Va energetik shar ichidagi o'zingizni bir kunlik hayotingizni kuzating. Bir kunlik. Hozir sizni ongingiz sizga sizning bir kunlik hayotingizni ko'rsatadi, eslatadi. Va bu bir kunlik hayotingiz hozir sizning tepadagi negativ dasturlaringizni agar topgan bo'lsangiz, aks ettiradimi, yo'qmi? E'tibor bering. Sizda xavotir, qo'rquv, o'ziga bo'lgan inkorlar, qabul qilmaslik, o'zining g'oyalariga ishonmaslik, o'ziga ishonmaslik, o'ziga xiyonat qilish holatlari bormi? Kuzating.
Sizni ongingiz sizga yordam beradi. Eslatadi. Diqqat bilan kuzating. Esingizga, xotirangizga qaysi kun keldi? Qaysi voqea keldi? Qaysi hodisa va nimalar keldi? Eslab ko'ring. Qachon o'zingizga xiyonat qilgansiz? Qachon o'zingizga inkorlar aytgansiz? Qachon turmush o'rtog'ingizdan yoki boshqa erkaklardan shubhalangansiz? Qachon atrofdagi insonlar sizni xafa qilishgan? Qachon sizni tan olishmagan? Qachon sizni qadrsiz qilishgan? Qachon sizni behurmat qilishgan? Qachon sizni g'iybat qilishgan? Qachon sizni pastga urishgan? Azizlarim, birgalikda bajaraylik, chunki biz hozir bloklarni yechamiz. Ongingizga ishoning. Ongingiz sizga ko'rsatadi. Eslaysiz. Eslang. Endi siz eslagan voqealar. E'tibor bering. Bu voqealar, bu holatlar, bu hodisalar sizning hayotingizda bo'lgan. Shu sababli bu voqealar, bu hodisalar sizning ongingizga dastur bo'lib o'tirgan. Va aynan shu sababli mana shu dasturlaringiz sizning hayotingizda aks bo'lish ehtimoli bor. Demak, bu dasturlardan qutulishimiz kerak. Bu dasturlarni qo'yib yuborishimiz kerak. O'zimiz uchun go'zal hayotni, to'g'ri dasturlarni tanlashimiz kerak. Demak, biz bu koinotni ichidagi bo'layotgan, o'tmishda bo'lgan, balkim hozirgi kunlarda ham bo'lgan voqealarni shu koinotni ichida qoldiramiz. O'ng tomonga o'giriling. Bu energetik shar sizning chap tomoningizda qoldi. O'ng tomonga o'giriling. O'ng tomonda juda ham yorqin, nurli yangi koinot. Yangi koinot. Va bu koinotda siz o'z istagan narsangizni yarata olasiz. O'z istagan narsangizni yarata olasiz. Shunday ekan, keling, yangi koinotda ilohiy ayol obrazini yaratamiz. Yangi koinotda baxtli ayol obrazini yaratamiz. E'tiboringizni yangi koinotga qarating. Oppoq nurli energiya. Yangi koinotda o'zingizni baxtli bo'lgan kunlaringizni eslang. Baxtli bo'lgan. Ichingizdan baxt hissini his qilgan kunlaringizni eslang. O'zingizni qilgan ishingizdan qoniqqan kunlaringizni eslang. O'zingizni go'zal deb o'ylagan kunlaringizni eslang. Hammada bo'lgan bunday kun, bir marotaba bo'lsa ham bo'lgan o'sha kunni eslang.
o'zingizni qilgan ishingizdan qoniqqan, ichki g'oliblik his tuyg'usini his qilgan kuningizni eslang. O'zingizni orzuingizga, g'oyangizga ishongan va amalga oshirgan g'alabani eslang. Balkim imtihondan o'tgan kuningizdir. Balkim o'qishga kirgan kuningizdir. Hammada bor bunday kunlar, eslang. Ongingizga buyruq bering va ongingiz yangi koinotda siz uchun yangi dasturlarni yaratsin. Va bu yangi dasturlar men o'zimni tan olaman degan dastur. Men o'z g'oyalarimni tan olaman. Men o'z maqsadlarimni tan olaman. Men o'zimni tan olaman. Men o'zimni beminnat sevaman. Men o'zimni parvarish qilaman. Men dunyoga muhabbat to'la ko'zlar bilan boqaman. Men olamga ishonaman, chunki olam meni ardoqlaydi, hurmat qiladi va men bunga ishonaman. Men insonlarga ishonaman, chunki insonlar meni hurmat qiladi. Va endi o'zingizni yangi koinot ichida tasavvur qiling. Yangi koinot ichida o'ziga ishongan ayol ekanligingizni tasavvur qiling. O'z g'oyalari, o'z maqsadlariga ishongan ayol. Dono ayol. O'zini sevgan ayol. Turmushga chiqmagan bo'lsangiz ham hech qisi yo'q. Bu ayol obrazini yangi koinotda yarating. Yonidagi insonlar hurmat qilgan ayol. Har bir insonning yaxshi tomonini, yaxshi fazilatini, yaxshi xislatlarini ko'ra oladigan ayolsiz. Hamma joyda pozitiv foydani ko'ra oladigan ayolsiz. O'zingizni parvarish qiladigan va hurmat qiladigan ayolsiz. Ichki g'alabani his qiling. G'oliblik, g'alaba. Ishonchni his qiling. Motivatsiyani his qiling. Yangi koinotda siz o'zingiz uchun yangi olamni yaratdingiz. Va bu sizning tanlovingiz. Endi o'ng tomoningizda yangi koinot. Chap tomoningizda eski koinot. Ongingizga savol bering. Qay birini tanlayman? Qaysinisini tanlayman? Va sizni ongingiz tanlagan koinotga kiring. Shu koinotni ichiga kirganingizni tasavvur qiling. Yangi olamga marhamat. E'tibor qarating. Hozir nima qildingiz? Keling, qilgan ishingizni tushunishga harakat qiling. Hozir siz tanlov qildingiz.
ya'ni tanladingiz. Men yangi koinotga kiraman dedingiz. Yangi koinotga kirdingiz. Bu sizning tanlovingiz edi. Demak, o'z tanlovingizga sodiq bo'ling. Demak, bugun men yangi koinotda, ertaga eski koinotda, undan keyin yana yangi koinotda, keyin yana eski koinotda degan fikrlardan yiroq bo'ling. Tanlovingiz qat'iy bo'lsin. Qaroringiz qat'iy bo'lsin. Eski koinot butunlay yo'q bo'lib ketadi, agarda sizning e'tiqodingiz mustahkam bo'lsa, ishonchingiz mustahkam bo'lsa, eski koinot yo'q bo'ladi. Sizda faqat yangi, baxtli, omadli, hamma orzu amallar, orzu niyatlaringiz amalga oshadigan go'zal ilohiy koinot bo'ladi. Va bu faqat va faqat sizning tanlovingiz. Bu koinotda yana yam rivojlanishingiz uchun, yana yam ulg'ayishingiz uchun esa men sizni ilohiy ayol treningimga taklif etaman. Chunki ilohiy ayol treningim yangi koinotingizda yangi ro'yolarni yaratishingizga yordam beradi. Yangi foydali dasturlarni olishingizga yordam beradi. Yangi koinotda qolishingizga va hayotingizni o'zgartirishingizga yordam beradi. Endi chuqur nafas olib, havo chiqarib, ko'zingizni oching. Siz javob berishingizni xohladim. Nimaga? Odatga aylansa natija bo'ladim. Ha, albatta, odatga aylansa natija bo'ladi. Agarda buzg'unchi bloklar bo'lsa, odatga aylanishi qiyin bo'ladi. Chunki ong ichki himoyani yoqadi. Ya'ni ichki himoya sizga ruxsat bermaydi. Молодцы. Молодцы. Молодцы, азизларым. Энди азиз аёллар. Мен сизларни илоҳий аёл тренингимда кутиб қоламан. Мен таниган барча эркаклар, вау, бундай аёл илоҳий аёл бўлар эди деганидек shunday ilohiy ayol obraziga munosib ayol bo'linglar. Barchangizni ilohiy ayol treningimda kutib qolaman. Treningda sizlar bilan yana birga uchrashguncha azizlarim barchangizni sevaman va salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar.